Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Namangan taxti 2025 kuzatuvchilari. Qisqa tanaffusdan keyin, Xudo xohlasa, yangi pol taxtalarimiz kelgan, Xudo xohlasa. Qalinligi 3ligi bor, 2ligi bor, ширина si 13, 14, 11, 12, 9 razmerda pol taxtalarimiz kelgan. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastda raqamimiz qoldirib qo'yganmiz. Bemalol aloqa chiqsani bo'ladi. Inshaalloh chiroyli, sifatli narsa qilib beramiz. Musofirda yurgan aka-ukalarimiz bemalol заказ bersani, Xudo xohlasa, taxtamiz shu holatda boradi. Sifatlari a'lo darajada bo'ladi. Kanalimizga yangi bo'lsang, obuna bo'lib, bitta-bittadan layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursanglar, Xudo xohlasa, video обзор imizni boshladik. Manzilimizni eslatib o'tamiz: Namangan shahar, avtovokzal, Shamshboy bozori. 1000 dollarlik taxta olsanglar, доставка miz mutlaqo бесплатный bo'ladi. Bu videoyimiz, Xudo xohlasa, pol taxtadan iborat. Pol taxtalarimizni обзор qilib o'tamiz inshaalloh. Qani, ketdik, videoyimizni boshladik. Mana pol taxtamiz, красота, holatlar ideal holatda bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Holatlar ideal holatda. Sifati o'ta ideal, a'lo darajada. Ichlari ham, Xudo xohlasa, bir tekisda, buni ichida обзор горбель defekti bo'lmaydi. Xudo xohlasa, garantiya beramiz. Holatlarni ko'rishingiz mumkin. Tilinishi ham o'ta аккуратный holatda. Buni ширина si 11,5 to'liq, qalinligi 28-29 ga oqargan, uchli taxtadan ochilgan. Uzunligi 4 metrli bo'ladi. Tilinishi ham o'ta аккуратный holatda. Ko'rishingiz mumkin. O'ta chiroyli holatda. Buni ichida defekti yo'q. Oldi keti bir xil holatda bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Kamchiligimiz bo'lsa, kommentariy yozib ketsanglar, Xudo xohlasa, kamchiliklarni to'g'rilashga harakat qilamiz. Buni narxiga keladigan bo'lsa, narxi 65 ming so'm donasi, akalar. 65 ming so'm. Videomiz yoqsa, akalar, bittadan layk bosib qo'ysanglar, Xudo xohlasa, xursand bo'lib qolardik. Xudo xohlasa, bundan cheklanmagan miqdorda bor, bemalol aloqa chiqsani bo'ladi. Mana yana bitta pol taxtamiz. Ko'rishinglar mumkin. 13 3, 13 4. Ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa, аккуратный holatda, ichida defekti yo'q, Xudo xohlasa, chiroyli holatda bo'ladi. 100% сосна bo'ladi. Bundan cheklanmagan miqdorda bor, mana bu yoqda ham bor, mana shu razmerimizdan bir xil razmer. Ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa, yonidan ko'rishinglar mumkin, tilinishi аккуратный holatda. Katta ko'zlari yo'q buni. Xudo xohlasa, 100% сосна bo'ladi. 13 3, qalinligi 2, uzunligi 4 metrli bo'ladi. 5 tadan bog'langan bo'ladi. Xudo xohlasa, tilinishlar аккуратный holatda. 100% сосна. Buni donasi keladigan bo'lsa, 58 ming so'm sotayotgandik. Kurs qaytgani hisobiga 56 ming so'mdan qilib beramiz donasini. Xudo xohlasa, аккуратный holatda bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Xudo xohlasa, качественный taxtamiz bo'ladi. Mana yana bitta taxtamiz bor. 11 3, 11 4. Qalinligi 2 bo'ladi. Xudo xohlasa, chiroyli holatda bo'ladi taxtamiz. Ko'rishinglar mumkin. Cheklanmagan miqdorda bor, bemalol заказ bersani bo'laveradi. Buni narxiga keladigan bo'lsa, narxi 42 ming so'm donasi. Donasi 42 ming so'mdan, Xudo xohlasa, качественный taxta bo'ladi. Ko'rishinglar mumkin. Cheklanmagan miqdorda bor, bemalol aloqa chiqib заказ bersani bo'ladi, akalar. Mana yana bitta pol taxtamiz bor. 9 ga, qalinligi 2, uzunligi 4 metrlik. Holatlari chiroyli holatda bo'ladi. Buni narxiga keladigan bo'lsa, narxi 35 ming so'm donasi, akalar. Xudo xohlasa, katta ko'z eshak butoqlari yo'q. Bemalol aloqa chiqsani bo'ladi. Xudo xohlasa, akalar, qanaqadir razmerlar kerak bo'ladigan bo'lsa, заказ bersani chiqazib berishga harakat qilamiz. Uchlik deysizlar, 3,5lik deysizlar, pol taxtamiz bor. Bemalol telefon qilsani, заказ bersani, chiroyli, sifatli narsa qilib, Xudo xohlasa, manzilingizga yetkazib beramiz, akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Qisqa videomiz uchun bittadan layk bosib, qo'llab-quvvatlab tursanglar, Xudo xohlasa, chiroyli narsalarni chiqarishga harakat qilamiz. Keyingi videomiz nima narxlar qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qo'ysanglar, Xudo xohlasa, chiqarishga harakat qilamiz, akalar. Bittadan layk bosish esdan chiqmasin, jigarlar. Ismimiz Ne'matjon, nomerlarimiz 99lik 364 52 52. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar.